Kajat namlıq kino Hindistan jamiyatida hali ham mavjud bo'lgan oila zo'ravonligidan iborat ijtimoiy maslaning kichikiltirilgan kartinasi. Uzun yil yiltiz tartib ketgan oila zo'ravonligi Hindistonliklarni sezmas qilib qo'ygan. Hatto buni yo'lliq deb qaraydigan holga tushirib qo'ygan. Shunga ayol opasining uyga ketmoqchi bo'lganda yo'ldoshi: "Bo'ldi qiling, bu gapni anglamagan bo'laydi. Siz ketib qolsangiz, opamga nima deb tushundiraman? Agar ishni cho'ngaytqingiz bo'lsa, ketavering" deydi. Ayol umidsizinib ketib qoladi. Necha kundan keyin yo'ldoshi uyda ayol bo'lmasa bo'lmaydiganligini his qilib, ayoliga zanjir setib olib, uningdan kechirim so'raydi. Ammo pozitsiyasi avvalgidekla qattiq bo'lib, gapini o'tkazolmaganda ayoliga: "Bo'lmasa, siz meni bir dastak selib oling" deb turib oladi. Ayol beshni chayqab chiqib ketadi. Gapiga kirgizolmagan yo'ldoshi qonundan foydalanib, advokatdan xatab etdi. Hindistonning qonuniga asosan u ayolini qaytib kelishga buyruq olaydi. Ayol amalsiz advokatdan yordam so'raydi. Advokat bundaq ahvolda uningga uyga qaytish, ayrilib turish, ajrashib ketishdan iborat 3 yo'l borligini aytib, eng yaxshisi qaytib ketishini toplaydi. Ammo ayol qat'iylik bilan ajrashmoqchi bo'ladi. Advokat bu aqlga muvofiq emas deydi. Ayol advokatdan: "Amsa ularcha bo'lganda ayolni qachatlash aqlga muvofiq ekanda" deb so'raydi. Advokat nima deyishni bilmaydi. Chunki u bir zo'ravonlik uchirg'uchi. U har qitim sud tutib chiqqanda yo'ldoshining qaqsizga qasddan utirib bergan gap deb zanglik qilishlarini, hatto ba'zida sudchini sizga men tunishtirgan deb hayva qilishlarini esiga elib, ayolning botirligiga qoyil bo'ladi va uningga yordam qilmoqchi bo'ladi. Advokat ayolning nomida yo'ldoshining yerim mulkini talab qilib bir parcha ajrish arizasi berdi. O'ylamagan yerdan ayol yo'ldoshidan pul olg'usi yo'qligini aytib, arizga qo'shilmaydi. Advokat: "Siz bu oilaga ko'p ajr qilgan. Men sizga adil bo'lsin deb mushundaq yozdim" deydi. Ayol: "Bizning to'yimiz aslida adil. U sirtda pul topadi. Men uyga qarayman. Faqat shu tasdikli nahar. Kishilarning bo'sh o'tib ketadi deb qarashim. Menga mushundaq ishg'ol tanlash berilishim nahar. Hatto menga bu nohaqchilikni tengishingizning o'zimi nahaq" deydi. Bu chaqda yo'ldoshi ayni vaqtda ayolni urmaganligiga isbot bo'lgan birini setib keladi. Yana ayolga zo'ravonlik qilmishi bor. Pulni deb o'zi bilan to'y qilgan deb bo'xton chaplaydi. Va arz qilib yurib, ayolining bank kartasi bilan inovatli kartasini to'ng'it yutdi. Advokat ayolga endi qarab turmaslikni aytdi. Ammo ayol yana rad qilib, "U xohlaganini qilsin. Men to'g'ri deb qargan ishni qilman. Garchi bu tunchi qitimligi bo'lsa-mu, uning meni urishning o'zli xato. U menga har qanday chaqda qo'l tekkizmasligi kerak edi" deydi. Ayol bir qarorga kelib bo'ladi. Hech kimning gapi qo'lga kirmaydi. Dal shu chaqda ayol ikki qat bo'lib qolganligini